Qirg'iziston parlamenti deputati Azamat Arabbayev parlamentda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi Qirg'iziston uchun kutilganday natijalarni bermayotgani haqida gapirdi. Mavzu tafsilotlari bilan mikrofon oldida men Sherzod. Unga ko'ra, qirg'iz tadbirkorlari yuk tashishda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining yana bir a'zosi Qozog'iston soliq inspeksiyasi bilan chegara xizmati tomonidan to'siqlarga uchramoqda. Xalq vakilining aytishicha, qo'shni mamlakatning nazorat organlari yuklarni o'tkazish uchun pul talab qilmoqda. Bizning qirg'iz ishkarlar o'zining o'ndirilgan товарын ЕС мамлекеттерине жөнөтөм дегенде Казакстан, Россия, Белоруссияга. Ал жерде ставкасы бир автоунадан, бир оор жүк ташуу автоунадан $500 $5000 чейин. Ошол товарына карап. Барча күчүбүздү Казакстандын соолук инспекциясы менен чегара кызматын байытышка сарфлайбыз. Кыргыз тадбиркорлору өз махсулаттарын Евросия иктисадий иттифак давлаттарына жибориш үчүн ошо жерде товарга карап 500-дан $5000 беришипти. Башланышында Евросия иктисадий иттифакында 180 миллиондук базарга жол ачылады деилгенди. Азыр аксинче Евросия иктисадий иттифакы 4-5 мафиялашкан органга иштейпти, деди Арапбаев. 30-31 январ күнлөрү Qirg'iziston bilan Qozog'iston hukumatı delegatsiyalari Olmaota shahrida uchrashib, ikki mamlakat chegarasidan yuk olib o'tish masalasini muhokama qilishi bildirilgan. Uchrashuvda Qirg'iz tomoni Qozog'iston hukumatı Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi qoidalariga amal qilmagan holda chegaradan yuk olib o'tishga qo'yayotgan to'siqlari borasida izoh berishini so'ramoqchi. Yangi yildan ko'p o'tmay Qozog'iston Qirg'izistondan kelayotgan yuklarga qo'shimcha tekshiruvni joriy etgan ortidan ikki davlat chegarasida yuk mashinalarining tiqilinchi paydo bo'lgan. Buning ortidan Qirg'iz hukumatı Qozog'istonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasidagi majburiyatlariga amal qilishga chaqirdi. Ayni damda Qozog'istonning daromadlar bo'yicha davlat qo'mitasining rasmiy vakili O'ljas O'tar, bosilgan plombalari buzilmagan va hujjatlari to'g'ri bo'lgan yuk tashuvchilar chegaradan to'siqsiz o'tayotganini ma'lum qilgan. 2001-yilning 30-mayida bugungi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi paydo bo'lishiga omil yaratgan Yevrosiyo iqtisodiy hamkorligi tashkiloti tuzilgan. O'zbekiston bu tashkilotga 2001-yilda a'zo bo'lgan va 2008-yilda uni tark etgan edi. Faoliyatini 2015-yil 1-yanvardan boshlagan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga hozirgi paytda Belarus, Rossiya va Qozog'istondan tashqari Qirg'iziston va Armaniston a'zo. Aytish joizki, 2008-yilda tashkilotni tark etgan O'zbekistonning unga yana qo'shilish ehtimoli yuzasidan turli fikrlar mavjud. Jumladan, Oliy Majlis Senatining 1-majlisida so'zga chiqqan Shavkat Mirziyoyev Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga O'zbekistonning joriy yil a'zo bo'lish haqidagi muhokamalarga munosabat bildirgandi. Mirziyoyev o'z chiqishida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish ehtiyojini Qozog'iston va Rossiyada ishlayotgan millionlab mehnat muhojirlari manfaatini himoyalash va O'zbekiston iqtisodini rivojlantirish uchun zarur milliardlab dollar bilan izohlagan. Ayni paytda Mirziyoyev 20-yanvar kungi chiqishida mustaqil kuzatuvchilarning Rossiya etovidagi bu siyosiy guruhga qo'shilish O'zbekiston mustaqilligini boy berishga olib kelish haqidagi xavotirlarni rad qilishga uringan. Mustaqillikni birovga berib qo'yadi degan xomxayol gaplar xoyu havas gaplar. Kim berib qo'yadi mustaqillikni? Deb iqtibos keltiradi Mirziyoyevdan mahalliy nashrlar. Prezidentga ko'ra O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga avvaliga kuzatuvchi maqomida qo'shilib, nima yaxshi, nima yomonligini kuzatgandan keyin a'zolik borasida qaror beradi.